Pedagogika fanlari doktori, professor, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining akademigi Rizvay Haydarovich Jo'rayev to'g'risida gapirganimizda eng avvalo aytib o'tishimiz kerakki, bu insonni respublikamizdagi minglab rahbarlar, pedagoglar, qolaversa izlanuvchilar faxr bilan o'zlarini ustozim deb tilga olishadi. Bu albatta bejiz emas. Chunki bu inson menga o'xshagan shunday shogirdlarni demak o'rgatdi, o'qitdi va o'zining shaxsiy namunasi bilan tarbiyaladi deyishimiz mumkin. Shaxsan men uchun meni ish faoliyatimda Rizvay Haydarovichni o'rni nihoyatda kattadir. Chunki men bevosita u insondan ish jarayonida, qolaversa meni ish faoliyatimda bevosita ustozlik qildi deyishim mumkin. Chunki Rizvay Haydarovich Jo'rayev tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, 1997-98 yillarda mustaqil O'zbekistonda kasbiy ta'limning ilk poydevorlari qo'yilayotgan davr. Ushbu davrda respublikamizda o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim markazi nomli demak davlat boshqaruv organi demak ta'sis etildi. Ushbu markazga ustozimiz Jo'rayev Rizvay Haydarovich bevosita rahbar etib tayinlandi. Ushbu markazni asosiy vazifasi respublikamizda demak minglab kasb-hunar kollejlari, akademik litseylarni barpo etish, ularni moddiy texnika bazasini mustahkamlash, o'quv adabiyotlari bilan ta'minlash, kadrlar bilan ta'minlash, o'quv me'yoriy hujjatlarini yaratish kabi bir qancha demak tashkiliy hamda demak bevosita yaratuvchanlik talab etiladigan jarayonlar mavjud edi. Va shu jarayonlarni amalga oshirishda bevosita juda yirik professional komanda zarur bo'lgan. Rizvay Haydarovich bevosita o'zini atrofiga xuddi shunday ishlarni amalga oshiriladigan komandani shakllantira oldi. Bunday komandani shakllantirish demak insondan o'zini atrofida o'zining ma'lum bir g'oyalariga, qolaversa ma'lum bir maqsad sari o'zini jamoasini oldinga boshlay olish, ularni ishontira olish, ularni moddiy, ma'naviy qo'llab-quvvatlay olish demak san'atiga, qolaversa uni demak bilimlariga ega bo'lish taqozo etadi. Shuningdek, shu davrda shunday komandani Rizvay Haydarovich tomonidan shakllantirildi. Ikkinchi jihatdan demak respublikamizda yangitdan mingdan ortiq ta'lim muassasalarini barpo etish vazifasi uddalandi. Bu esa bu jarayonlarni amalga oshirishda respublika rahbariyatini shunday ta'lim muassasalarini yaratishga bo'lgan ehtiyojni tushuntira olish, ko'rsata olish va bunga tegishli kerakli bo'lgan moddiy mablag'larni demak shakllantira olish vazifasini demak Rizvay Haydarovich demak uddalay oldi o'sha davrda. Va biz shu jarayonlarni ishtirokchisi sifatida, ya'ni o'sha davrlarda men shaxsan yosh mutaxassis sifatida, yosh rahbar sifatida, Toshkent bank kollejini direktori sifatida ustozni ma'lum bir jarayonlarda yonida bo'lish, ularni demak tarbiyalarini olish, ya'ni bevosita mana shu jarayonlarning ishtirokchisi bo'lishga muyassar bo'lganman. Va o'zimning ish faoliyatimizda ustoz tomonidan jamoani shakllantirish, demak ularni qanday boshqarish, ularni qanday moddiy rag'batlantirish, ma'naviy yuksaltirish, ularni o'stirish kabi jihatlarni bevosita mana shu ustozdan o'rgangan holatda o'zimni ish faoliyatimda qo'llab kelmoqdaman. Qolaversa Rizvay Haydarovichning ikkinchi ajoyib jihatlaridan bittasi bu doimiy ravishda shogirdlar bilan ishlash, shogirdlarni qo'llab-quvvatlash va ularni doimiy ravishda eshitish va doimiy ravishda o'zini yonida his qilish. Va bu jarayonni mana bugungi kunda Rizvay Haydarovich 80
yilligini nishonlayotgan bir damlarda mana shu damlarda ham demak Rizpay Haydarovich o'zidan keyin shogirdlarni shakllantirish, ularni tarbiyalash borasida ishlarni demak davom ettirmoqda. Va bugungi kunda ham ko'plab pedagogika fanlari doktori, pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori demak tayyorlayapti. Shuning bilan birgalikda ko'plab o'quv qo'llanmalar, monografiyalar, darsliklar, qolaversa matbuotda doimiy ravishda Rizpay Haydarovich muallifligidagi demak ilmiy maqolalarni biz ko'rishimiz mumkin. Shuning bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak, bugungi kunda respublikamizdagi yagona bo'lgan professional O'zbekistonda professional ta'lim jurnalining bosh muharriri ham bevosita akademik Rizpay Haydarovich Jo'rayev hisoblanadi. Va bu har yili demak ta'lim muassasalarimizga yangiliklar sifatida bu jurnal yetkazib berilmoqda. Va bugungi ulug' kunlarda kasbiy ta'limimiz uchun yana bitta ajoyib bayram sifatida bizning kasbiy ta'lim sohasining fidoyisi, kasbiy ta'lim tizimining bugungi kundagi otasi sifatida tan olingan hurmatli ustozimiz Rizpay Haydarovich Jo'rayevni biz qutlug' 80 yoshligi bilan muborakbod etamiz.